Tishlar inson organizmidagi eng kerakli va eng ahamiyatli a'zo hisoblanadi. Bu degani qolganlari keraksiz degani emas. Olimlarning aniqlashiga ko'ra, inson tanasida 388 ta tish og'rig'ini qoldira oladigan nuqtalar mavjud ekan. Turfa olamning bugungi videoroligi stomatologiya olami, aniqrog'i tishlar olami haqidagi qiziqarli faktlarga bag'ishlanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida birinchi tish doktori diplomini 1867-yilda Lucy Hobbs Taylor ismli ayol qo'lga kiritgan. Eng ommaviy va ko'p sotiladigan tish pastalari ko'k rangda bo'lar ekan. 18-asrda tishga plomba qo'yishda e'tibor bering, rezinadan foydalanishgan. Imperator Pyotr I stomatologiya bilan vaqti-vaqti bilan o'zicha shug'ullanib turgan, ya'ni yaqinlarining og'rigan tishlarini olib turgan. Soha mutaxassisi emasligi uchun ko'pincha sog'lom tishlarni olib tashlashiga to'g'ri kelgan. 20-asrning boshlariga qadar eng sog'lom tishlar sohiblari hisoblangan amerikaliklarning aksariyat qismi umuman tish yuvishmagan. Qadimgi Gretsiyada kimnidir tishi og'risa, uni yolg'onchilikda ayblashgan. Aniqrog'i tish og'rig'i yolg'onlarga berilgan jazo sifatida qabul qilingan. Sayyoramizdagi tishini yuvib turadigan odamlarning 40% o'z yashash joyini o'zgartirgandan keyin tish pastasini ham o'zgartirar ekan. Xitoyda ishlab chiqariladigan sod nomli tish pastasi ustiga tishingizni qarilikdan tozalang degan yozuv yozilgan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, eng ommabop mahsulotlardan biri bo'lgan sakichka shakar 1869-yilda diqqat qiling, stomatolog tomonidan qo'shilgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida har yili 2500 ta kishi tish tozalaydigan chotkadan jabrlanib, tish doktoriga murojaat qilarkan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz uchun turfa ma'lumotlar oldinda.